Qandaysizlar? Assalomu alaykum avvalambor. Bugun ham efirda qo'limizdan kelgancha, Xudoim taolo qodir qilguncha nimalarimizdan bo'lishamiz, retseptlardan. Qo'ldan kelguncha ortig'ini talab qilmaylar meni. Bilsam javob beraman. Videoda qo'yilgan bo'lsa, mayl unga ham javob beraman. Assalomu alaykum, assalom. Ugriga o'ldi mana shu ugri. Ichingizni tozalang, ichingizda. Assalomu alaykum, Bulat aka, как вы, нормально? Bulat aka, будем выезжать. Я один раз сейчас в Индию поеду 25-26 числа. Ассаламу алейкум, сабр кылыгам. Я поеду, после этого уезжаем в Махачкалу. Хорошо? Kalanoya gulini burunga qanday ishlatish kerak, ha? O'g'lim. O'shani o'ying. Yo, o'g'lim, ana qilyapman. Qara, nima qilyapman? Efir qilyapman. Burningizga mana bunday qilib tomizasiz. Shu ham savolmi, birodar? Tak, buyrakdagi toshga maslahat bera olasiz, erimaydigan tosh ekan. Erimaydigan toshni o'zi yo'q, birodar. Kim aytgan bo'lsa, puf. Tushundingizmi? Oddiy ana uni qaynatib ichish, sporish, yer bag'irlagan temir tikan yoki qizilavlagini yaxshilab qaynatib suvini ichib berasiz. Ana uni zaytun yog'ini ham ichib turing. 2-3 oshqadan kerak bo'lsa. Yuragidagi toshni siliqqina tushishiga yordam beradi. Bekorlarni 5 tashini aytibdi. Qayerda ko'rsak bo'ladi qabulingizda. Hozir uyda dam olyapman. Bo'y o'tirishga nima? Bo'y o'stirishga sabzini sokini ko'proq iching. Agar 20 yoshlargacha bo'lsangiz, Hindistondan dorisini olib kelyapmiz. Normal o'sasiz. 20 yoshgacha. Ajinga nima tavsiya qilasiz? Ajinga. Buni ham bir iloj qilib hal qilamiz. Yosh bolalarga gijjaga sabzini soki. O'g'lim, yashirin sudurga yordam bering. O'g'lim, yashirin sudurga ruta o'simligi yoki mardovnik o'simligi. Ikkovidan birini ichirib yurasiz. Sudurga bo'lsa. Kerak bo'lsa, zbor qilib beriladi. Yoki Tibetdan dorisi kelgan, o'shani beramiz sizga. Nimaga lichkaga yozaman, hech javob bermayapsiz. Muhosib sizga o'xshagan 80 mingta yozib tashlagan lichkada, birodar, lichkaga kirmayman, yozib o'tirmaylar. Kirishni bilmayman. Oshqozonim qiyshaygan dedi, davolatdim, bo'lmadi. Oshqozon qiyshayishi, to'g'risini aytsam, birinchi eshitishim. Siz bilan qanday qilib bog'lanamiz? Mana orqali, mana-ki. Yurak paroviga nima qilsa bo'ladi? Chuvalchang yeysiz, yurak paroviga quritib, asal bilan aralashtirib, chuvalchang yeysiz. Tushundingizmi? Keyin pillani qaynatib ichasiz. Uni ham aytganman. Так, здравствуйте, почки, песок. Корни подсолнуха очень помогают при песке почек. Или обыкновенный спорож, полевой хвощ. Вообще-то еще шиповник. Пейте, шиповник. Salom yaxshimiz, bosh og'rig'iga 20 xil sababi bor. O'shani aniqlashtirish kerak, birodar. Xurrak otishni qanday to'xtatamiz? Ozish kerak birinchi o'rinda, keyin korni alteya. Altey degan nima bor? Qarang, o'zbekchasi gulhayra. Gulhayraning tomirini damlab ichishingiz kerak. Maydalangan yoki maydalamasdan maydalangan 1 choy qoshiqini 200 grammga damlab turib o'shani ichib yurishingiz kerak bo'ladi. Kunda bosh rakining davosi. Boshda o'simta bormi? Boshda o'simta bo'lsa, Dog'istonliklarda, ya'niki bormoqchi bo'lgan joyimda shunday retsept bor. Qora qo'chqorni dumbasini Hojiboy, Tojiboy aytganday, bitta usuli sizga. Agar o'simta bo'lsa, har qanday o'simtani boshdagini yo'qotishadi degan ko'zimiz bilan ko'rganmiz deyapti. Yana bitta usulini aytayapman-da sizga. Boshdagi rakka, ya'ni o'simta bo'lsa, opqul bo'lsa, qora qo'chqorni dumbasini shapkaday qilib olib, sochni kal qilib o'rab yuradi. Bir haftaga bir marta almashtiradi. Ana shuni to'qib yuradi shapkani o'rnida. Keyin bosh miyada rak bo'lsa, stadiyasini bilish kerak. Tushundingiz-a? Tanada shishga bez deb aytadi, davosi bormi? Lipoma bo'lsa kerak. Neizvestная etiologiya, kelib chiqishi sababi noma'lum.
hali nimasini effektini bilganimiz yo'q. Poliartritga yo argon ko'zni chiqarib yuboradi, yo chuvalchang kapsulasi. Tushundingizmi? Boshqa hech narsa. Agar sizda mioma kista, o'simta, onkologik bo'lmasa ko'zini chiqarib yuboradi sizning poliartritingizda. Agar o'sha narsalar bo'lsa, xudo xolasa biorgan chiqadi. Bo'lmasa chuvalchang bo'lsin. Chuvalchang kapsula quritib yeng poliartritga. Miomaga davo ayting, 100 marta aytganman miomaga davoni. Piyozni suvini qaynatib iching, piyozni o'zini qaynatib iching, miomangiz ketadi. Yoki Tarpeda degan dorimiz bor. O'shani iching, miomangiz yo'qolib ketadi. Yoki kitayskaya koritsa attorlarda bor. Koritsa desangiz beradi. O'shandan olasiz, zaytun yog'idan olasiz, asalari mumini olasiz. Tuxumni sarig'ini olasizda, hammasi bir xil tengda aralashtirib bo'tqa hosil qilib bo'ladi. Sal suyuqroq bo'lsa, keyin lattarini botib olib, tampon qilib kechqurun qo'yib o'tasiz. Tushundingizmi? Miomani so'rib oladi. Yana bitta usulida kista yeringiga davo bormi? Kista. Bahodir, sizning qayeringizda kista bor? To'g'rilab yozing. Bauer may bosqanga ne ichsam bo'ladi? На глазах заросший пленка. Заросший. Что это такое? Заросший на глазах. Пленка. Это что, катаракта или бельмо? Правильно говорите? Бауэр may bosqanga. Effekti bor narsani faqat torpedani ko'rdim. Effekt, ya'ni явно effekti bor narsani torpeda. Follikulярный киста, болиголов настойка или чистотел. Bola tushish xavfini olish uchun nima qilsa? Когда билет купим? Брат, созвонимся отдельно. Хорошо, брат? Созвонимся. Билет купим на следующий, не на этой четверг, а на следующий четверг. Потому что Ташкент, Махачкала 3,5 часа, оказывается. А если через Россию 13 часов поездки, оказывается, елки-палки. Потому что желательно Ташкент, Махачкала. Assalomu alaykum, aka, grisha bor. Nima qilsa bo'ladi? 3,5. Yerunda grisha. Yo chuvalchang, yo torpeda. Yo chuvalchang, yo argon. Ko'zini o'yadi. Любой joyga boring, sizni davololmaydi hech qanday doktor. Faqat operatsiya deydi. Bemalol bo'ladi, hozirdan qilsa bo'ladi. Chuvalchangni iste'mol qilib. Onam 60 yoshida quloqlari shovqini bo'lgan sari osteoxondrozini tekshirtiring. Quloqida shovqin bo'lsa, qon quyuqligini, davleniya, o'shalarni tekshirtiring. Ana o'shalardan xalos bo'lsangiz, quloqdagi shum ketadi. Hozircha bunday qiling. Yo achchiq bodom yog'ini, agar osteoxondroz bo'lmasa, achchiq bodom yog'ini tomizib ko'ring-da quloqlariga. Tushundingizmi? Tak, assalomu alaykum. Svish kasalligi nima qilsa? Svish orqa ko'tandan yering oqishi, podorojniy ichib yuring. Quloq teshik davosi bormi? Quloq teshik bo'lsa, zaytun yog'ini tomizib turingda, ana qiling. Yoki achchiq bodom yog'i ichkariga o'tib ketmasin. Ana achchiq bodom yog'ini paxtaga botirib turib, nima qilib yuring. Xudo xolasa o'sib ketadi. Звук, что звук? Aka bo'g'im kasalligi maslahat bering. Argon yoki chuvalchang. Троичный nerv nima qilsa? Троичный nerv. Shunga bir narsa bor edi, nerv shamollagan. Mana qarang, murch bor-ku, Qora murchni 2 donadan mayizni ichiga tiqingda, ana shuni yeb yuring. 3 mahal qilib, chaynab yeb yuring. O'sha murchni, qora murchni ezib, masalan, bir hovuchini olingda 200 gram, tushundingizmi? Zaytun yog'iga solingda, vodinoy banyaga solib, bu bir qaynab turgan idishga solingda, to qiziguncha boyaga zaytun yog'i qiziydi-ku, aralashtirib turing 1,5 soat. Aralashtirib turgandan keyin olingda, og'zini bekitib, bir 5-6 kun tursin. Bir iliq joyga. O'shandan keyin suzib olib, o'sha tроичный nervingizga surting. O'shani ham qilib ko'ring-da. Yo'tal bronxit davosi kechasi ko'zaygan. Tengma-teng asal bilan piyoz bo'lsin. O'shani aralashtirib. Piyozni qirqing, to'g'rang, asalni quying, aralashtiring, 3 soat tursin, suv chiqadi. O'shani piyoz, asal bilan yeb yuring. Mana sizga. Semirish uchun ichdagi qurtlardan xalos bo'lib, organizm очищение bo'lgandan keyin ana borku, xurmo, nimani, arabskiy xurmo, yong'oq, zaytun yog'ini aralashtirib turib, ana shuni iste'mol qiling.
bo'g'in og'irligi, yuqorida aytib o'tdim. Jig'ildon qaynashi, sabzini sokini bosib turuvchi, vadenka bor, tuxumda qanday. Mana shuni zapis ana qilib qo'yingda, menda retseptlar bor vadenkaga. Tushundingizmi? Men shu kommentariyani topsam, xudo xolasa shunga qarab video tayyorlayman. Xo'pmi? Varikozga aytganman-ku, birodar. Iltimos sizdan aka gapirib o'ting tovon og'rig'iga. Tovon og'rig'iga shporami, tuzmi? Agar tuz bo'lsa, ana qarang, karamni bariga bor-ku, karamni bariga asalni surtingda, yaxshilab yumshating karamni barigini. Urib yoki qaynoq suvga botiribmi, yumshatingda asalni surtib tovoningizga nima qiling? Yopishtirib yuring agar tuz bo'lsa. Suyak nozik bo'lib qolgan sal narsaga sinib, chuvalchang yoki argon suyak. Yuzaki dog'qa nima? Yuzaki dog' chiqadi. Tug'ruqdan keyin bo'lgan dog'lar, agar imkoniyatingiz yetsa, ishonsangiz torpeda. Iching, betingizga surting, dog'ingiz ketadi. Yoki kuniga yarim litrdan 1 litrgacha sabzini sokini ichib yuring. На глазах пленка. На глазах пленка. Это катаракта называется. Так это имеется. Если у вас катаракта, знаете, обыкновенно сок лука при катаракте. Bolalar qurtiga sabzini soki yoki sabzini sokiga oshqovoqni urug'ini maydalab solisizlar, ichiraverasiz. Kunlik doza 100 gram oshqovoqni urug'i bolalarga ertalab och qoringa, sabzi sokini 100 gram yoki 150 gram aralashtiring, ertalab och qoringa ichiringda, 2 soat hech narsa yedirmagan holda bitta klizma yoki ich ketadigan surgi dori berib yuboring. Tushundingizmi? 15 kun, 20 kun, 1 oy qiling. Uy sharoitida eng osonini aytaman. Gemoroyga nima qilsak bo'ladi? Gemoroy yoki katta osilib chiqib qolgan bo'lsa, zulik soldiring. Zulik. Agar ichki sal maydaroq bo'lsa, tashqari gemoroy bo'lsa, pishvoy sodani 1 osh qoshiqni 1 litr iliq suvga aralashtirib o'tiradigan vanna qiling. Agar ichki bo'lsa, aytib qo'ying. Ichki bo'lsa, aytganda yantog' tomirni ham ichib yuring, o'shanga ham yor. Keyin yana agar ichki bo'lsa, podorojnik bor-ku, podorojnik qatlab orqaga uring yoki o'sma bor-ku, o'smani buklab orqaga uring. Kelishdikmi? Podorojnikni bog'lab, buni bo'tqa qilib ko'tga ham bosavering kerak bo'lsa. Yoki ana unda ariqlarni bo'yida, qarang, ariqlarni bo'yida mana bunday giyoh bor. Горец почечуйный, foto. Горец почечуйный, foto. Ariqlarni bo'yida. Ko'rdingizmi? Ana shuni damlab ichasiz, keyin ham ichasiz. Yo'sangiz chiqib горец почечуйный, лечение геморроя. Keyin ana qilib damlab turib yoki bir qaynatib olib o'tiradigan vanna qilasiz. Горец почечуйный при геморрое. Горец почечуйный при геморрое. Согласно источнику УЗТУН, чтобы заварить горец почечуйный от геморроя, запора, спазмов в желудке и других заболеваний, нужно залить стаканом кипятка, объем 200 мл, 2 чайных ложки растительного сырья. Горец почечуйный. Aynan nimalar uchun? Assalomu alaykum. Так, pastga tushay, ko'p savol kelib qolgan bo'lishi kerakmi? Rosa. Здравствуйте, как лечить розецию? Розеция. Знаете, обыкновенно подорожник на вечер, если у вас розеция, подорожник, измельчите подорожник, или это воспалительный процесс. Подорожник, сок подорожника смазывайте на вечер и пейте. Allergiya nima, aksariyat burni, yantog'da damlab iching, allergiyaga, yuzdagi husnbuzar, baraka topkurlar. Sabzini sokini iching, mana sizga yana bitta narsa. Iching, kuniga yarim litr iching. Oshqozon ichak faoliyatingiz to'g'rilanadi. Iltimos, ko'z yaraga nima qilsangiz, ko'z yara bo'ladi. Bargi zub bilan Vishnevskiy tashqaridan ketmayapti. Nidan tashqari ketmayapti. Yana ana qiling. Asal bilan achchiq tosh. Achchiq toshni kukun qilasiz, asalga aralashtirasiz, ko'z yaraga bosasiz. Tushundingizmi? O'shani yoqib ko'ring.
stomatit ko'p bo'ladi, tilim emni bo'ladi, darlasa bo'ladi. Chugok Kırgızistan, ana ona borku, stomatitka. Если у вас стоматит, rus tilini bilasizmi? Mayli, o'zbekchalik gapiraman. Chuvalchangni quritib, tilingizga seping, stomatitizdan yo'q bo'lib ketadi. Glaukomani 3-bosqichiga asal bilan ana uni piyozli sokini tengma-teng aralashtirib ko'zga tomizlar. Varikozga mana L shaklidagi mana shu yerga tomiringiz bor. Varikozga yana bitta usuli. Mana shu yerda qon oldiring. Varikozga keyin video qilganman, ko'ring. Tuberkulozga chuvalchang deng yoki масло прополиса. Google'ga забит qiling, как приготовить масло прополиса при туберкулезе. Ana qiling, chiqib keladi. Yoki yer boqqa. Tuberkuloz. Medvedki foto. Mana uni quritilganini kuniga 5 grammdan 15 gram asalga aralashtirib yeysiz. 2 kun yeysiz. Bir 5-6 kun dam olib, yana shunday qilasiz. Tuberkuloz qolmaydi sizga, xudo xolasa. Gepatit B, D ga qanday dori bor? Torpeda. Yuqorida aytib o'tdim, buyrakdagi toshlarda. Sporish, 40 bo'g'in yoki temir tikan, oddiy. Qichimaga nima qilsam bo'ladi? Qarang, qichimaga hamma joyidami yo bir xil joydami? Qichimaga yazviy jarab deyiladi. Qarangda, ana qilingda, karamni maydalab to'g'rang, bo'tqa qilib tashlang karamni, keyin sho'rta qilib tuz seping. Tuz sepib sho'rta qilingda o'sha ana bor joyga shunday o'rangda plyonka bilan. Tushundingizmi? Karamni tuzlab turib o'sha yerga nima qilingda, keyin bir ko'ring shuni. Davleniya tez-tez chiqib ketadi va tushib ketadi. Sabishka, osteoxondrozingiz bor. Osteoxondrozni yo'q qiling. Korni podsolnukha iching yoki lavrovoy listi damlab iching. Qabziyat uchun ana uni qabziyat o'rik sharbati, o'rik kompoti yoki qabziyatdan qutulish uchun seminalni zig'ir urug'ini bir osh qoshiqni 200 grammga damlaysiz. 200 grammga damlaysiz. Bir 3 soat 4 soat turgandan keyin kesel holatga keladi. Ertalab va kechqurun iching. Tushundingizmi? Och qoringa. Kelishdikmi? Makkay samo ham ichib yuring. Mana shunday. Parkinsonga dori olib keldim. Dedingiz, qatdan olaman. Hali tarqatib boshlaganimiz yo'q. Sabr qilinglar, e'lon beramiz. Tibetdan ana nimalarimiz kelsin. Jigarim qotgan, davo bormi? Davo bor, torpeda ichasiz. Holkaga emni qiluv kerak. Holka. O'ylab ko'raman. Soch to'kilishiga qora sedanani yo'g'ini surting. Keyin oshqovoqni urug'ini yoki qora sedanani o'zini yeb yuring. Oson topiladigan narsani aytdim. Matkaga papilloma человека bor. Papilloma человека? В смысле? Matkada papilloma. O'ylab ko'raman. Men o'lamanmi? Bu rak deganimi? Iltimos rost aytib bering. Miledi, nima narsa haqida gapiryapsiz? Sizni birinchi o'qishim. O'lmaysiz, g'am yemang. Kim aytdi sizga o'lasiz deb? G'am yemang. Men Maxachqalaga boraman. Nechinchi stadiya? Oyog'ingizni cho'lchang yeng, oyog'ingiz singanga yoki mumiyo iching. Gormonlarni narusheniyega nima qilish? Gormonal narusheniyega. Qarang, gormonal narusheniyega nima, sizga hayz sikli buzilgan, to'g'rimi? Gormonal semirib ketgansiz, tuklaringiz chiqyapti. Shundaymi? Hayz kelmaydi. Keyin libido ham yo'q, to'g'rimi? Erkak bo'lgan xohish yo'q. Shunday bo'lyaptimi? Nima qilish kerak? Asalarining suti bor. Asalarining sutini asalga aralashtirib, ya'niki ana uni pichoqni uchiga asalari suti olinadi. Qimmatbaho narsa sizga. Uchiga olinadi, asalga aralashtirib, til tagiga shimib o'tiriladi. Sizga oson usulini aytaymi? Gormonal narusheniya. Torpeda.
buyrak kistasiga lapuxni sokini ichishingiz mumkin. Ya'niki qari qiz bargini sokini chiqarasizda, sokin bir osh qoshiqdan 3 mahal ichib yurasiz. Yoki oddiygina chistotel degan giyoh bor, yoki baligraf nastoyka bor. Diabetga sachratqi, semiz o't ichib yuring. Ko'z nuri o'tkir bo'lishiga ayting. Piyoz sokini tomizing. Sizlar savollaring kalta-kalta kelyapti. Bitta narsani jo'natyapsizlar-da, izdan yana nima qilsa bo'ladi? Nima qilsa bo'ladi? Uni qaranglar-da. Sizlar kalta-kalta savol keladi. Boshi ham yo'q, oxiri ham yo'q. Nima haqida gapiryapsizlar? Onam bilan o'g'lim juda qiynalyaptilar. Ko'k yo'tal, iltimos. Baraka topkurlar. Ko'k yo'tal. Majid Norqulov. Oddiygina nima videolarimni ko'rmaysizlar? Hayronman. Ko'k yo'talga shuncha video qilaman. Baraka topkur. So'kaman oxiri bor-ku. So'kaman, yaxshilab so'kaman. Tavba qildim. Chisnokni ezing bir donasini, yaxshilab ezing. 300 gram sutga soling. Yaxshilab qaynating bir 10 minut past olovda. Ezilib pishsin chisnok. Tushundingizmi? Ezilib pishsin. O'shani bir osh qoshiqdan 2-3 mahaldan ichinglar. Служение матkaga bormi? Давайте так, gold резко. Служение или сужение матки? Давайте так, напишите на русском языке. Сужение матка, есть лечение. Если я найду ваш комментарий, я сделаю видео, хорошо? Сужение матки. Хорошо? И откровение, сужение матки. Че? Так матка сказала. Assalomu alaykum, Naim. Faiz. Shogird. Qanday zo'r tinchsiz? Burun bitishiga ham ayting. Burningiz bitayotgan bo'lsa, kalanxoye degan giyoh bor. Ochib yuboradi. Yoki achchiq bodom yog'ini topizing, yoki qora sedanani yog'ini topizing. Hech topilmasa qizil lavlagini qaynatsangiz ham bo'ladi, yaxshilab. Bir 20 minut. Qaynatmay, qirg'ichdan o'tkazib, sokini tomizsangiz ham bo'ladi. Torpedani qayerdan olsam bo'ladi? Birodarlar, Faiz telefon nomeringizni yozing, zakripitib qo'yman. Navoiy, Samarqand, Qoraqalpog'iston, Xorazm, Navoiy shu atrofda. Faiz degan shogirdim u, ya'ni glavniy ofisimiz O'zbekiston bo'yicha hozir faqat Buxoroda. Telefon nomerini qo'yaman. Ikkita nomeringizni ham qo'ying. Faiz. Ikkita nomeringizni zakripitib qo'yaman. Tez bo'ling. Erimda gaymariti bor, suyak bilan bosh osib chiqqan. Gaymaritga, boya hozirgina aytdim, qizil lavlagini ikkita nomeringizni ham yozing, Faiz. Ikkita nomeringizni ham yozing. Gaymaritni davosi qizil lavlagini qirg'ichdan chiqaring, sokini tomizing burunga. Voy baraka topkurlar. От чего может болеть пятки? Пятки бывает, знаете, шпора тоже бывает, соль бывает. Давленияni tushirish haqida qon oldiring, zudlik oldiring, hijoma qildiring. Mana в каком городе вы? Я в Термезе, я дома, я отдыхаю. Hid bilishga ham ayting. Hid bilishga qizil lavlagini suvini tomizing. Sokini tomizing, yoki qo'chqor so'yilgan payt, yoki qo'chqor suv, yoki mol, ho'kiz so'yilgan payt o't qopini oling, ichidagi suyuqligini tomizasiz. Ibn Sinoning kitobida yozilgan. Спущение матки, понятно. Гол, райска, кегel. Сейчас я вам показать, что ли, не знаю, елки-палки. При опущении матки побейте в гугле, какие упражнения есть. Мне не показывать же вам. Miyomaga anavini aytdim, retsept aytdim, ko'rib olasizlar, xudo xohlasa. Faiz, ikkita nomeringizni ham yozing. Faiz. Bo'ldi, topdim. Братья и сестры, если вы из Бухары, из Самарканда, Хоразм, Каракалпакистан, да хоть Сурхандарья, Навои, где вы? Вот, пожалуйста, у меня главный офис в Бухаре.
в Бухаре, я из Термез, я дома сейчас. Вот, закрепил телефон номер. Birodarlar, Samarqand deysizmi, boshqa joyda deysizmi, Toshkentdan tashqari, Toshkentda alohida o'sha ustozlarimiz bor. Alohida uni nomerlarini qo'yaman, xudo xohlasa. Nimaga istoriyaga qo'yib qo'yaman. Mana murojaat qilinglar. Chuvalchang nimaga foyda? Hamma narsaga foyda. Bel grijasiga, chuvalchang argon, boshqa hech narsa emas. Salom, burun changi ishib bekitib, burnim changida torch infeksiyaga torpedaga mumyo qo'shib ichasizlar. Torpedaga mumyo qo'shib 3 oy, 4 oy ichasizlar. Tushundingizmi? Как можно лечить мигрень? Сушеный изюм внутрь откройте, засуньте черный перец, 2 штуки. Так сделайте и употребляйте. Жуйте на голодный желудок утром, в обед и вечером. Месяц. Так делайте при мигрени. И при мигрени еще второй рецепт. Можно и это сделать параллельно. Горький миндаль 2 штуки или 3 штуки. Добавьте 5-6 штук сладкий миндаль. Измельчить и употреблять утром. В день только 3 штуки горького миндаля. И еще масло горького миндаля смазываете. Понятно? Toshkentda torpedani qayerdan olamiz? Toshkentda torpedani hozir telefon skrinshot qilib olasizlar, xo'pmi? Skrinshot. Men sizlarga hozir ko'rsataman. Odamlar, shuncha video qilaman, просто ko'rmaysizlar. Mana, qaranglar. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Toshkentda Shifode 17 degan kanalimiz bor. Mana Toshkent uchun mana baraka topkurlar. Mana skrinshot qilib olinglar. Mana Shifo 17 ga kirsalaringiz, hamma rezultatlar bor. Rezultat. A'zo bo'lingizlar. Sizlarga mana rezultatlar bor. Kim nimadan tuzalgan? Mana gepatit B. Assalomu alaykum. Gepatit B. Ana ular bilan turilib turib, mana. Mana qarang. Vo, analizlari bilan turibdi. 8 ga tushdi. Mana kecha tosh. Mana 0 bo'lgan gepatit B esa. Начинающая катаракта, сок лука, коксартроз, chuvalchang, torpeda, mana argon bilan chuvalchang. Братья и сестры, я заканчиваю эфир. Пожалуйста. Будьте здоровы, хорошо? Подагра. Мочевой кислота, подагра, лечение подагры. Так, лечение подагры. Аир болотный, корни аира болотная. Лечение подагры. И еще есть артисифон, почечный чай. Он выводит из организма мочевую кислоту. Корни подсолнуха, лечение подагры тоже. Погуглите, все есть. Будьте здоровы. Вот мой главный офис из Бухары. Будьте здоровы. До встречи.